Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Assalomu alaykum azizlar. O'tgan safargi videoda Saudiya Arabiston muftisi Shayx Abdulaziz Ash-Shayxning hayit namozini ado etish borasidagi fatvolar bilan sizlarni tanishtirgan edim. Bu safargi videoda yurtimiz, ayniqsa Hanafi mazhabi musulmonlari uchun juda ham muhim hisoblangan hayit namozining Hanafi mazhabida ado etilishi borasidagi hukmlar bilan sizlarni tanishtirmoqchiman. Ushbu ma'lumot Telegram'dagi Tajvid ilmi kanalidan olindi. İyit namazlarını uyda oqsa bo'ladi mı? Bu yilgi Ramazon ve Ramazon hayitini özüge xos suratda kutub olmoqdamiz. Har yili bu günlerde masjidlarda hayit namazı üçün tayyorgarlik işleri jadal boshlangan bo'lar edi. Biroq bu yil holat boshqacha, biroz ranjitadigan, masjidlarda hayit namazı o'qilmaydigan bo'lib turibdi. Hammasi ham Alloh taoloning irodasi. Sabr qilamiz va yaxshilikka bo'lishini umid qilamiz. Ammo bu vaziyatga oid shar'iy hukmlarni bilib olishimiz lozim. Xo'sh, bunday holatda biz nima qilishimiz kerak? Ayni kunlarda ayrim kishilar uyda hayit namozini o'qisak bo'ladimi yoki uyda hayit namozini qanday ado etamiz degan ma'noda savollar berishmoqda. Yana Misrda hayit namozini uyda o'qiladi deyilibdi-ku, biz ham o'qiymizmi degan savollar ham yo'q emas. Ushbu mazmundagi savollarga umumiy javob va barchamizga ham ilm bo'lishi umidida shu haqdagi shar'iy fatvolarni e'tiboringizga havola qilmoqchiman. Bu mavzu fiqhiy bo'lgani uchun yurtimizda joriy qilingan Hanafi mazhabi ijtihodiga ko'ra yoritildi. Hanafi mazhabi ulamolarining so'zlariga ko'ra, hayit namozi vojib namoz hisoblanadi va shu bois uni ado etish uchun juma namozining xutbadan boshqa shartlari topilishi lozim. Aks holda hayit namozini ado etish vojib bo'lmaydi, soqit bo'ladi va agar ado etilsa ham sharti topilgan namoz sifatida maqbul sanalmaydi. Juma namozining shartlari quyidagilar. Birinchisi, shahar yoki shaharlashgan qishloq bo'lishi. Ikkinchisi, sulton, amir, ya'ni davlat, hokimiyat mavjud bo'lishi. Uchinchisi, vaqt. Juma namozining vaqti juma kuni tushdan keyin asrgacha. 4-inchisi xutba, 5-inchisi jamoat, eng kamida imomdan tashqari 3 kishi bo'lishi kerak. 6-inchisi umumiy ruxsat, ya'ni amir tarafidan ruxsat etilishi va namozga qatnashish barcha uchun ochiq bo'lishi, ma'lum toifa musulmonlarga xos jamoat bo'lmasligi darkor. Hanafi mazhabining eng mo'tabar manbalaridan Bahrur Royiqda shunday deyiladi. Agar id namozini imom bilan birga tark etgan bo'lsa, qazosini o'qimaydi. Shariatda bu kabi maxsus sifat bilan o'qiladigan namoz faqatgina shartlar topilgandagina qurbat amali deb e'tibor qilinadi. Kishi id namozini yakka holatda yolg'iz o'zi o'qigan taqdirda bu shartlar tugal bo'lmaydi. Buni yuqoridagi matndan ham anglasa bo'ladi. Binobarin, id namozini yolg'iz holda ado etish durust hisoblanmaydi. Biroq, jamoat to'planmay, imomi ham id namozini o'qimagan joyda yashaydigan kishi boshqa joyga borib, u yerdagi imom bilan hayit namozini o'qishining imkoni bo'lsa, o'sha joyga borib id namozini ado etadi. Chunki ulamolar ittifoqiga ko'ra bir shaharda 2 va undan ko'p joyda id namozini ado etish joiz. Bahrur Royiq 2-juz 246-254 sahifalar. Hanafi mazhabining eng mo'tabar manbalaridan biri Muhitul Burhoniy kitobida ushbu mavzuda quyidagilarni o'qish mumkin. Navodirus Solati kitobida İd namozini imom bilan birga tark etgan kishi uni qazo qilib o'qimaydi deyilgan. Ammo imom Shofiy
Namozxon xuddi imom bilan o'qiganidek, yolg'iz o'zi ham iyd namozini o'qiydi deydi. Bu hukm iyd namozi yolg'iz tartibda ham o'qiladimi yo yo'qmi degan masaladan kelib chiqadi. Hanafilarga ko'ra iyd yolg'iz o'qilmaydi. Shofiyining nazrida esa o'qiladi. Chunki u kishiga ko'ra iyd namozi uchun jamoat va sulton shart emas. Shu bois İmam bilan iyd namazını okuya olmayan kişi kazasını ado etişten aciz bo'lmaydi. İmam Şafii rahmatullahi aleyh iyd namazının kazasını taravih namazıya kıyas kılgen. Agar kişi Ramazan ayıda taravih namazını cemaat bilan okumasa, yalqız özü kazasını ado etedi. Çünkü u bunga qodir. Zira taravih namazını cemaat bolup okuş caiz bo'lgan edek, yalqız holda ado etiş ham durustur. Shu bois, u kishining nazdida iyd namozi ham qazo qilinadi, ya'ni jamoat bilan o'qiy olmagan odam o'zi qazosini ado etadi. Bizning mazhab ulamolari, Alloh ulardan rozi bo'lsin, bu fikrga qo'shilmaganlar. Ular iyd namozi ado etilishi uchun ma'lum shartlar topilishi kerak, jumladan imom bo'lishi lozim. Shu bois iyd namozini imom bilan ado etmagan kishi uni qazo qilib o'qishdan ojiz hisoblanadi va unga qazoni ado etish lozim bo'lmaydi, deydilar. Agar iyd namozi zuho namozining o'rnida, shuning uchun ham iyd namozidan oldin zuho namozini ado etish makruh bo'ladi. İyd namozi zuho namozi o'rnida bo'lib, yolg'iz kishi zuho namozini o'zi ado etishga qodir ekan, unga iyd namozi o'rniga zuho namozini ado etishi vojib bo'lib qoladi-ku. Bu xuddi juma namozini jamoat bilan ado etmagan odamga peshin namozini o'qishi lozim bo'lganidek gap deyilsa, bunga shunday javob beramiz. To'g'ri, iyd namozi zuho namozi o'rniga o'tadi. Biroq shartlar topilmay, iyd namozini ado etishdan ojiz qolinsa, ish asliga qaytadi, ya'ni zuho namozi ado etiladi. Zuho namozi esa aslida vojib emas, balki nafil amal hisoblanadi. Ammo juma namozida shartlar topilmagani tufayli uni ado etishdan ojiz qolinsa, juma soqit bo'ladi va ish juma vojib bo'lishidan oldingi holga qaytadi. Juma farz bo'lmay turib namozxonga peshin farz edi, ixtiyorli emas edi. Binobarin juma vojib bo'lmagach u farz bo'yi qoladi. Iyd namozini o'qimagan odam zuho namozini o'qishi mumkin. Bu nafil o'rnida bo'ladi. Xohlasa 2 rakat, xohlasa 4 rakat namoz o'qiydi va bu zuho namozi bo'ladi. Afzali 4 rakat o'qishdir. Chunki Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan shu fatvo rivoyat qilinadi. U kishi shunday degan: kim iyd namozini ado eta olmagan bo'lsa, 4 rakat namoz o'qiydi. 1-chi rakatga A'lo surasini, 2-chi rakatga Shams surasini, 3-chi rakatga Layl surasini va 4-chi rakatga Zuho surasini qiroat qiladi. Bu haqda Nabi sallallohu alayhi va sallamdan go'zal xushxabar va katta savob borligi rivoyat qilingan. Iqtibos tugadi. Tarjima ozgina erkinroq qilindi. Hanafi mazhabi ulamolariga ko'ra, iyd namozini maxsus shartlari bor namoz bo'lish bilan birga vojib namoz hisoblanadi. Shofiyiy mazhabiga ko'ra esa bu namoz sunnat va ularning nazdida Hanafilarda qo'yilgan ayrim shartlar yo'q. Shu bois Shofiyilarga ko'ra hayit namozini uyda yolg'iz tartibda yoki oilaviy o'qisa bo'ladi. Xuddi taroveh namozi kabi. Azhar ulamolarining fatvosi ana shu ma'noda, ya'ni Shofiyilarga ko'ra berilgan. Chunki Misrliklarning aksari shu mazhabga amal qiladi. Ammo fiqhda Hanafi mazhabiga tobe bo'lgan yurtlarda bugungidek vaziyatlarda hayit namozi uylarda ham o'qilmaydi. Biroq uning o'rniga zuho namozini o'qish mumkin. Hayit namozi o'qilmasa-da fitr sadaqasi beriladi. Uni Arafa yoki hayit kuni tongda berish afzal. Undan oldin berilsa ham bo'laveradi. Shuni ta'kidlash o'rinliki, bu hukm asosiy aholisi va hukumat rahbarlari musulmon bo'lgan yurtlarga xos hisoblanadi. Zero bunday o'lkalarda islom iyd namozlari jamiyatning peshvolari, hokimlari nazoratida, ularning ishtirokida, bir so'z bilan aytganda rasmiy suratda ado etiladi. Ammo musulmonlar ozchilikni tashkil qilgan
islom shiorlariga rasmiy darajada e'tibor qaratilmagan, g'ayrimuslimlar hukmron bo'lgan yurtlarda davlat rahbarining izni shart bo'lmaydi. Chunki hukmdorlar musulmon bo'lmagach, islom ahkomlarining ado etilishiga e'tibor bermaydi. Masalan, bugungi g'arb mamlakatlarida istiqomat qiladigan musulmonlar shunday vaziyatda hisoblanadilar. Shu bois ular o'zlari kichik-kichik jamoat bo'lib to'planib, hayit namozlarini ado etishlari mumkin. Hasanxon Yahyo Abdulmajid Hafizahulloh.